Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ro'zg'orini qo'l uchida tebratib turgan Nafisa opaning boshiga kutilmaganda tashvish tushdi. Xizmatchilar soni qisqaradigan bo'lib, uni ishdan bo'shatishdi. Eri qazo qilgach, maktabga farrosh bo'lib ishga kirgan yolg'izgina qizi Nazirani zoriqtirmay o'stiray deya ertayu kech yugurardi. Qiz bola qurmag'ur, tez bo'y cho'zadi. Mana, Nazira 10-chi sinfga qatnayotir. Avvaliga ishdan bo'shagani uncha sezilmadi. 1-2 oy o'tib, qo'lining kaltaligi suv yuzagan pokakday bilindi qoldi. Bu orada dabdurustdan Nazira yangi ko'ylak ko'tarib keldi. Zahardan qimmat 100 ming so'm, biroq o'ziga o'lchab bechib tikkanday yarashib turibdi. Qizining iltijoli termilib turganini ko'rib, Nafisa opaning dili cho'kdi. Jaraq-jaraq puli bo'lsa-yu, qizining ko'zlariga yosh qo'ndirmasa. Nafisa opa tun bo'yi mijja qoqmadi. Kallai sahar dast o'rnidan turdi da, ust boshini to'g'rilab, oyoq uchida borib Naziraning xonasiga mo'raladi. Xayriyat uxlayapti. Uxlab tursin-chi, shoyat qo'ni qo'shnidan so'rab surishtirsa, 100 ming topilib qolar. Qizginasining boshi osmonga yetardi. Kambag'alning bolasi ham bitta qimmat ko'ylak kiysa kiyibdi-da. Otasi tirik bo'lganda-ku, yo'qni yondirardi. Ko'chaga chiqib Nafisa opa birpas garangsib turdi. Kimdan qarz so'rasa ekan? Bir xayoli Toshtemir temirchinikiga ketdi. Yo'q, undan qishda qor so'rasang ham malol keladi. Mansur do'kondorchi, undan ham bir nima unish qiyin. To'xta, voy Naziraning sinfdoshi Farida, o'shaning otasidan so'rab ko'radi. Kimsan, sulton tijoratchi, 7 mahallaga nom chiqargan, berar, bermay o'libdimi? Nazira bilib qolsa-chi, unda nima bo'ladi? Farida ikkovi it mushuk. Boyning qizida ikki gapning birida pichinqilarmish. Qiz bola shaddodroq bo'ladi o'zi. Hali bolada, erta bir kun oq-qorani tanigach, bir-birini sizlab qolishar. Shunday xayollar bilan Nafisa opa sulton tijoratchining darvozasiga yaqinlashib qolganini payqamadi. Kambag'al bo'lsa-da, umri bino bo'lib, yuzining suvini to'kib birodan qarz so'ramagan, chikkakkina yoshi 50 ni yoqalab qolgan, sochlariga oq oralagan bu ayol basavlat, qorindor, ko'z qarashlari jonni sug'urib olay deb turgan sulton tijoratchining qarshisida hila cho'kib qoldi. Sulton tijoratchi qarzga pul so'raganini eshitiboq Nafisa opadan ko'zini olib qochdi. "Singlim," dedi u ovozini imkon qadar muloyimlatishga tirishib, qimtinib yer chizib turgan ayolga o'g'ri qarash qilib. "Mayli, qizingiz Faridaning dugonasi. Men yo'q demayman. Lokigin bir oy ichida uza olarmikansiz qarzingizni? Ana shundan xavotirdaman. O'zingiz tushunasiz, hozirgi zamonda pul topishning o'zi bo'lmaydi. Ustiga ustak ishlamayotgan ekansiz. Aytgan vaqtingizga yetkazaman mullaka." Hamon nigohini yerdan uzmay, shivirlab javob qaytardi Nafisa opa. "Ayol bo'lsam ham bir so'zliman. Shunaqa deng. Bo'pti, nimayam derdim. Ko'zday qo'shni bo'lsak, bermasam bo'lmas." Shu kuni Naziraning quvonganini ko'rgan ona terisiga sig'may ketdi. Qizining qomatiga yarashib turgan ko'ylakka tikilgan sari yuragi hapqirib ketaverdi. Ertasi kuni Farida sinfxonaga kirib keldi-yu, Naziraning ro'parasida to'xtadi. "Nazi, yur, senda gapim bor," dedi salomlashishni ham nasiya qilib. "Voy, nimaga yalpayib o'tiribsan? Turmaysanmi? Men chaqiryapman-a seni." Nazira hech narsaga tushunmay, Faridaning ortidan yo'lakka chiqdi. "Nima gaping bor? Kecha oying bizdan qarz olib chiqqanini bilasanmi?" "Nima? Voy, bu o'zini bilmaslikka olishini. Bizning pulimizga olgan ko'ylaging yarashibdi-ku." Naziraning nafasi ichiga tushib ketdi. U yugurib sinfxonaga kirdi-da, qo'liga sumkasini olib yig'lagancha tashqariga otildi. Bir zumda uyiga yetib kelib, ko'rpa qavib o'tirgan Nafisa opaga yopisha ketdi. "Oyi, nega menga aytmadingiz?" "Voy, nimani? Nega yig'layapsan? Tinchlikmi? Faridalardan qarz olganingizni nega menga aytmadingiz?" Nafisa opa chuqur uf tortib teskari qaradi. "Senga nima farqi bor? Olsam nima bo'pti? Seni xursand bo'lsin dedim." "Eh, oyi, siz ularni bilmaysiz. Endi qanday uzamiz shuncha pulni? Yeb tashlaydi-ku meni u." "Yeb bo'pti," qizini jerkib berdi Nafisa opa. "Qani bir nima deb ko'rsin-chi, olgan bo'lsam otasidan oldim, undan emas.
Yana gapirsa, gapini yoqasiga yopishtirib qo'ygin. Bo'shasha verma. Kimdan tiling qisiq? Shu zayl oradan 10 kun o'tdi. Nazira maktabga kelsa, Farida temir to'siqlar ortidagi yarqiragan tekodan chiqib, eshigini yopyapti. Demak, adasi mashina sovg'a qilibdi-da, ko'nglidan o'tkazdi Nazira, mashinadan ko'zini uzolmay. Qanday baxtli odamlara xohlagan narsasini sotib olishadi. Ertaga nima yeyman, nima kiyaman deb o'ylab o'tirishmaydi. Eh, qani edi shularday boy bo'lsak. Ha, ko'zingni qadab qolding. Farida buqor bilan yurib kelib, bo'shashib turgan Naziraning qarshisida to'xtadi. Mashinamga havasing keldimi? Ey, 100 ming so'mni uzolmay qochib yuribsanlar-u, mashinaga yo'l bo'lsin. Menga qara, kutilmaganda Faridaning yoqasidan oldi Nazira. Namuncha pulingni so'rayvermasang-a, bilib qo'y, yana bir marta gapirsang, sochingni bittalab yulib olaman. Qo'yvor, bir siltanib Naziraning qo'lidan chiqqan Farida to'zg'igan sochlarini tuzatdi. Hali shunaqami? Yaxshi, endi mendan ko'rasan. Soch yulish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman senga. Qizining ichidan ezilayotganiga chiday olmagan Nafisa opa qosh qoraygan mahal sulton tijoratchining darvozasini taqillatdi. Ha, qo'shni keling deya yuzidagi soxta mulozamatni yashirmay, uni qarshi oldi tijoratchi. Pullarni olib chiqibsiz-da? Yo'q, hozir boshqa ish bilan chiqdim. Jiddiyroq ohangda javob qildi Nafisa opa qovog'ini uyib. Iye, shunaqami? Xo'p, qani eshitaylikchi. Qizingiz Naziramga kun bermay qo'ydi-ku. Xudoning bergan kuni qarzingni qachon uzasan deya berib, holi joniga qo'ymayotganmish. Shunga to'g'ri aytibdi qizim. U mening yakkayu yolg'iz farzandim. Topganim o'shaniki. Ha, endi qarz olgandan keyin uzib qo'ymaydimi vaqtida? Nima, men bilan urushishga keldingizmi? Qanaqa uyat yo'q ayolsiz o'zi, a? Men hech kim bilan urushmoqchi emasman. Faqat qizingizga aytib qo'ysangiz, axir bir oyga deb olganman. Endi 10 kun o'tdi-ku. Ana xolos, tijoratchi o'ng qo'lini paxsa qilib dag'dag'aga o'tdi. Bir oyga deb olganmishlar. Men sizga bir oy ichida olib kelasiz deb berganman. To'g'rimi? Iye, qo'shni deb hurmatingizni qilsam, hali ek qo'ying, odam bunaqa bo'lmaydi. Mayli, menga olib kelishingiz shart emas. Faridaga berib qo'yaveringlar. Aytdim-ku, u mening erkak qizim. Nafisa opa tarvuzi qo'ltig'idan tushib, o'zicha nimalardir deb o'tirangancha uyiga qaytdi. Otasining Nafisa opaga muomalasidan xabar topgan Farida quturib ketdi. Har kuni Nazirani qiyin qistovga ola boshladi. Nafisa opaning boshi qotdi. Bir burda nonni amallab topdirgan bo'lsa, qarzni qanday uzadi? Qarindosh urug'lardan so'rashga yuzi chidamasa, ishini tishiga bosdi. Oyning 15-i qorong'u bo'lsa, 15-i yorug'. Yaratgandan o'ziga sabr bardosh tiladi. Farida esa bo'sh keladiganga o'xshamasdi. Bu yoqqa kel deya buyurdi darslar tugab, katta ko'chaga chiqishgach Naziraga u. Nazira ham shashtidan tushkisi kelmay, lablarini burgancha unga yaqin bordi. Nima deysan? Qarzni berasanmi yo'qmi? O'zingam juda yuzsiz ekansan-a, buni bilmagan ekanman. Olarsan qarzingni, dedi Nazira ketishga chog'lanib. O'lmasak qaytaramiz. Ey yo'q, qizning yo'lini to'sdi Farida. Endi toqatim toq bo'ldi. Menga qara, hozir mana shu yerning o'zida mashinamni artasan. Agar yo'q desang, hammaning oldida sharmandangni chiqaraman. Mashinamni artib tozalaganingga qarzning 1000 so'midan kechaman. Tushundingmi? Xo'sh, rozimisan? Artmasam-chi, sharmanda qilaman. Tilanchi deb jar solaman. Meni bilasan-ku, gapimdan qaytmayman. Ha, aytgancha, agar buyurgan ishlarimni bajarib tursang, shu bahona qarzingdan qutulib ketarding. Yuzsiz ekansan, asabiy shivirladi Nazira. Meni kim deb o'ylovding? Boyman, ko'nglimga siqqanini qilaman deb o'ylayapsanmi? Tushingni suvga ayt. Shunday deb Nazira keskin burildi-da, sumkasini qo'ltig'iga mahkam qisgancha uy tomon yugurib ketdi. Ortidan Faridaning beo'xshov kulganini eshitdi. Ertasi kuni Nazira maktabga shoshilib ketayotib, Faridaga ko'zi tushdi. U mashinasiga suyangancha tirjayib turar, yonida 1-2 yil avval maktabni bitirib ketgan Surat degan yigit ham bor edi. Nazira titrab ketdi. E'tibor qilmay o'tib ketavermoqchi bo'lganida Farida yo'liga ko'ndalang bo'ldi. Ha, oyim qiz, salom beray ham demaysan. Tinchlikmi? Kelib-kelib endi senga salom beraymi? Dedi Nazira ham bo'sh kelmay.
Sur'at eshitib xoxolab kulib yubordi. Fari, qalaysan endi? Bopladi-ku, dedi u kulgidan o'zini to'xtata olmay. Farida bepisandlik bilan Naziraga boshdan oyoq razm soldi. Xo'sh, qarzni olib chiqdingmi? Yo'q, dedi Nazira lablari titrab. Shunaqami? Bo'lmasa-chi, oyim qiz. Hoziroq mashinaga o'tirib biznikiga borasan. Oyna yuvdirishga mardikor olib chiqmoqchi edim bozordan. Oynalarni sen yuvib berasan. Qarzing kamayadi, tushundingmi? Naziraning qoshlari chimirildi. Shunaqa ham jonimga tegib ketdingki, dedi u boyvuchchaga yov qarash qildi. Qani edi, katta ketma. Agar yana tixirlik qilsang, ana Sur'at esingni kiritib qo'yadi. Xo'sh, borasanmi yo'qmi? Bormayman. Unda o'zingdan ko'r. Seni Sur'atning qo'liga topshiraman u. O'zim militsiyaga borib, oyingning ustidan ariza beraman. Qamatib yuboraman onangni. Qarzni vaqtida to'lamaslik qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman senlarga. Yo'q, oyimga tegma. Mashinasi tomon yura boshlagan Faridani beixtiyor bilagidan tutib to'xtatdi Nazira. Oyimga tegishga haqqing yo'q. Bo'pti, boraman. Yuvib beraman o'sha oynangni. Faqat oyimga tegma. Mana bu boshqa gap. G'olibona qaddini rostladi Farida. Bormay bo'psan. Qani yur, vaqtim ziq. Senga ishni ko'rsataman. Nazira mashinaning orqa o'rindig'iga o'tirarkan, umrida birinchi marta o'zidan nafratlanib ketdi. Mashina tanish darvoza oldida to'xtadi. Sur'at pastga tushib, epchillik bilan Faridaga eshigini ochdi. Farida viqor bilan mashinadan tushib, Naziraga imo qildi. "Tush, nega yalpayib o'tiribsan? Mashinada kataysa qilish yoqib qoldimi yo?" Nazira bunday kamsitishlarga hali duch kelmagandi. Xo'rlikdan ko'zlariga yosh quyilib keldi. Oyisini qarz olishga majburlaganiga, yangi ko'ylak kiyganiga pushaymon bo'ldi. Biroq iloj qancha? 100 ming so'm ular uchun katta pul. Bir oy yemay ichmay ishlaganda ham buncha pulni yig'olmaydi. Oyna yuvsa bir yeri kamayib qolmas. Tez-tez ishini bitiradi da Farida bilan orani ochiq qiladi. Bir yo'la uning tana dashnomlaridan qutiladi. Voy Naziraxon, kel qizim, bo'yniga qator zanjirlarni osib olgan Sobira opa yuzida soxta tabassum bilan bosh irg'adi. Dugonangga yordamlashgani kelibsan-da, o'rgilay, juda yaxshi. Qani Farida, hadeb mashina atrofida timirskilana vermay, bu yoqqa kelchi, Sur'atjonni ham chaqir. Oshni suzaman. Qanaqa osh? Onasini jerkib tashladi Farida. Men buni osh yeyishga chaqiribmanmi? Oyna yuvishga olib kelganman. Iye, bu nima deganing? Sobira opa qiziga yashirincha ko'zini qisib, vaziyatni yumshatishga urinardi. Mehmonga shunaqa muomala qilinadimi? Ish bo'lsa qochmas bolam. Oyi, Farida qoshlarini chimirib onasiga o'qraydi. Siz aralashmang, o'zimizning hisob-kitobimiz bor. Nazira yur. Sobira opaning hammasidan xabari bor edi. Bilganingni qil degan ma'noda indamay oshxonaga kirib ketdi. Farida Nazirani tomorqa etagidagi yangi qurilgan uyga olib kirib, qo'liga chelak, latta va kir yuvish kukuni to'la qutichani tutqazdi. To'xta, dedi Nazira bo'sh kelmay. Biz ochiqchasiga gaplashib olmadik-ku. Nimani kelishasan yana? Oynangni yuvib bersam, qarzimning qanchasidan qutulishimni bilishim kerakmi? Voy bo'ja, aqlli bo'lib ketibsanmi? Dedi Farida labini burib. Bo'pti, 1000 so'midan qutulasan. Demak, sen menga hali bunaqa ishlardan 100tasini qilib berishing kerak. Bu insofdan emas. Axir bozordagilar ham 2-3 mingsiz kelmaydi bu ishga. Ular bozordagilar, tushundingmi? Senga o'xshab katta ketib, birovlardan falon so'm qarz olgani yo'q. Shunaqami? Mayli, senlardan qutulsam bo'ldi. O'lib ketlaring, insofsizlar.